Yigitim telefon qilib, bolangizni oyingizga tashlab chiqing, bugun ko'rishaylik, uyingizga kelibsiz dedilar. Ha, bo'pti dedim deb bolamni uxlatib qo'yib, oyi dazmollarimni qilib bering, men srojno ketishim kerak bo'lib qoldi, makiyajlarimni qilib olaman dedim. Keyin xo'p dedilar deb makiyaj qilishga tushib ketdim. Makiyajlarim uzoq vaqt turib berish uchun spreylarda qotirib mamlaqa chiroyli makiyaj qilib oldim. Orada qizim turib qoldi, u bilan ozgina o'ynadik. Keyin srojno men kiyinishim kerak, ketishim kerak, keldilar yigitim dedim. Ha, bo'pti, kiyinurman, bolangga qarab turaman, faqat tez kelgan dedilar. Ering kelib qolmasdan oldin dedi. Ha, kelaman ungacha dedim. Mana shu chiroyli obraz qilib oldim. Qaranglar, qanaqa chiroyli chiqdi. Keyin yigitim keldilar, meni olib ketdilar. Bunaqa chiroyli romantichniy bo'lib ashulalar aytib ketdik. Mehribon yigitim menga o'z turbuchkalarim, polni yechib, so'klarimni tayyorlab berdilar, ko'rib turganinglardek. Keyin shunaqa o'zimizga salat zakaz qildik. Ishoninglar, shunaqangi zo'r ekan shu baklajanni. Keyin pasta zakaz qildilar. Bu ham juda ham bo'tiki zo'r ekan. Keyin mana shunaqa jinchiq rasmlarga olib qo'ydilar. Keyin har doimgidek pomadamizni qo'shib yeganimiz hisobiga pomada ham surib oldim va mayash ko'rgan magazinga olib kirib, bolangizga ham o'zingizga ham narsa olib beraman dedilar. Keyin orada bolam borligi esimga kelib qoldi-da, telefon qildim, tog'asi bilan mazza qilib o'ynayotgan ekan, ko'rsanglar bo'ladi. Umuman zerikmabdi bolam. Keyin bo'ldi, endi uyga qaytib qolaylik, bolam sog'ingandir meni, men ham sog'indim dedim. Keyin Safiyaga kirib bo'ldi, u bu narsalar olaylik, endi qarab turishgani uchun dedilar. Keyin ko'rib turganinglarda adasi bilan bizga kelib, bolamizni olib ketdik. Xavotirga hojat yo'q. Biz erim bilan shunaqa yigit qiz bo'lib turamiz, har doim shunaqa. Bolamiz tug'ilgandan beri oyimga tashlab, ozgina shunaqa eski damlarni xotiralab, shunaqa aylanib kelamiz. Sizlar shunaqa aylanib turasizlar, bolanglarni tashlab kommentariyaga yozib qoldiringlar. Hammaga xayr.